وعنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له عفير، فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوا الله ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله عز وجل أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. رواهما الشيخان والترمذي. Yana o'sha kishidan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning orqalariga Ufayr nomli eshakda mingashib borayotgan edim. U zot: "Ey Muoz, Allohning bandalardagi haqqi nima-yu? Bandalarning Allohdagi haqqi nima ekanini bilasanmi?" dedilar. "Alloh va uning rasuli biluvchi," dedim. "Albatta, Allohning bandalardagi haqqi ularning Allohga ibodat qilishlari, unga biror narsani shirk keltirmasliklaridir. Bandalarning Allohdagi haqqi esa, kim unga biror narsani shirk keltirmasa, o'shani azoblamasligidir," dedilar. "Ya Allohning rasuli, odamlarga bashorat beraymi?" dedim. "Ularga bashorat berma, yana suyanib qolmasinlar," dedilar. İki hadisini iki şeyh ve Tirmizi rivayet kılışken. Şerh. Bu hadis hem Muaz ibn Cebel radıyallahu anhudan rivayet kılınmakta. Ukşu bilen avvargi hadiste tanışıp argan edik. Uşbu hadisi şerif bilen avvargi hadisinin okşaşlık cayları kub. Lekin dakik farkları hem bar. Ana uşa farklarını körüp çıkaydik. O'xshashlik joylari roviy bitta, ya'ni Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu ning o'zlari. So'ngra xabarni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan eshitgandan so'ng odamlarga bu xabarni yetkazaymi deb so'rashlari va yetkazsang suyanib qolurlar degan javob ham bir xil. O'xshamagan joylari esa birinchi hadisda kim la ilaha illallohu Muhammadur rasululloh deb shahodat bersa deyilgan. Bu hadisda esa ularning Allohga ibodat qilishlari, unga biror narsani shirk keltirmasliklari deyilgan. Albatta, shahodat kalimasini aytish bilan Allohga ibodat qilish, unga shirk keltirmaslik orasida farq juda katta. Xususan, ibodat lafzining asl va keng ma'nosini oladigan bo'lsak, bu dunyo hayotini tamomila Allohning amriga muvofiq qilib yashash ma'nosi chiqadi. Shirk keltirmaslik esa faqat aqida bobida Allohning sherigi bor deb e'tiqod qilmaslik emas, balki ibodat, amal boblarida ham shirkni turli ko'rinishlaridan uzoqda bo'lish ko'zda tutilgan bo'ladi. Bu ma'nolar esa ushbu bobdagi hadislar mazkur johil kishilar o'ylaganidek shahodat kalimasini aytib qo'ysa bo'ldi, boshqa narsaning keragi yo'q degan fikrning botil ekanini ko'rsatadi. Birinchi hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shahodat kalimasi uchun berilgan va'daga suyanib qolishning oldini olish uchun bashoratni odamlarga aytmaslikka amr qilgan bo'lsalar, bu hadisda Allohga ibodat qilish, u zotga shirk keltirmaslikka berilgan va'daga suyanib qolishning oldini olish uchun bashoratni odamlarga aytmaslikka amr qilmoqdalar. Birinchi hadisda uzoqning harom qilinishi va'da qilingan bo'lsa, keyingi hadisda azoblamaslik va'da qilinmoqda. Lekin ikkisida ham odamlar ma'noni boshqacha tushunib, qilingan va'daga suyanib qolishlaridan cho'chish bor. Bu esa banda qay darajaga yetganda ham xotirjam, beparvo bo'la olmasligini ko'rsatadi. Banda doim xavf va umid orasida, ya'ni do'zaxga tushishdan xavfda, jannatga tushishdan umidvor bo'lib turadi. Hech kim "men shahodatni aytib qo'ydim yoki ibodatni qilib qo'ydim, Allohga shirk keltirganim yo'q, mening jannatdan joy olishim aniq" deb shahodatiga yoki ibodatiga suyanib qola olmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ehtiyot choralarini ko'rishlari ayni hikmat bo'lganini bugun
Ayniqsa, yaqqol ko'rib turibmiz. O'zot sallallohu alayhi va sallamning hayotlik vaqtlarida, keyingi davrlarda hech kim shariat amallarining zarrachasiga ham amal qilmasa bo'laveradi degan fikrda umuman bo'lgan emas. Tushunarli bo'lishi uchun namozni olaylik. Sahobai kiromlar, tobiyanlar, tabi'a tobiyanlar va ulardan keyingi avlodlardan hech kim biror vaqt namozni o'qimay qo'ysa bo'laverar ekan degan fikrni qilgan emas. Hamma o'qigan. Nahotki Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan tortib qanchadan qancha sahobiylar, ulamolar, mujtahidlar, mazhab boshliqlari, muhaddislar, fuqaholar bugungi kunda islom amallarini ado etishdan bo'yin tovlayotgan johillarchalik tushunchaga ega bo'lmasalar. Ushbu hadisdan olinadigan foydalar. Birinchi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eshakka minishlari, ortlariga Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuni mingashtirib olishlaridan u zotning mutavozi kamtarliklarini bilib olamiz. Ikkinchi, eshakning nomi Ufayr ekanidan hayvonlarga nom qo'yish joizligini tushunamiz. Uchinchi, birovga bir narsani aytishdan oldin buni bilasanmi deb so'rash ham ta'limning uslublaridan ekan. To'rtinchi, Allohga ibodat qilish bandalarning Alloh oldidagi burchi ekani. Beshinchi, Allohga biror narsani shirk keltirmaslik ham bandalarning burchi ekani. Oltinchi, Alloh taolo o'ziga ibodat qilgan, shirk keltirmagan bandalarini azoblamasligi. Yettinchi, biror xabarni odamlarga yetkazishdan oldin agar u umumiy ruxsatdan boshqacharoq bo'lsa, xabar egasidan, boshliqdan bu xabarni odamlarga aytaveraymi deb so'rab olish kerakligi. 8. Agar xabar ko'pchilik orasida tushunmovchilik keltiradigan bo'lsa, xushxabar bo'lgan chog'ida ham ko'pchilikka aytmay turish lozimligi. 9. Musulmonlar orasida tushunmovchilik chiqishi, amaldan qolish xavfi kabi narsalarga qarshi ehtiyot choralarini ko'rish zarurligini bilib olamiz. Chunki ushbu hadisda odamlarni Allohning ibodatiga chorlash, u zotga shirk keltirmaslikka chorlash bo'lsa ham, noto'g'ri tushunib, aksincha ma'no berishidan, odamlarni bunga suyanib qolishlaridan cho'chib, xabarni tarqatish man qilindi. 10. Allohning bandada haqqi bor, bandaning Allohda haqqi bor iborasini ishlatish mumkinligini bilib olamiz. Ushbu hadisi sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuga ularga bashorat berma, yana suyanib qolmasinlar deganlariga salaf solih ulamolarimiz ko'plab ta'liq qilganlar. Shulardan ba'zilarini keltiramiz. Bu qaytarish ba'zi odamlarga xosdir. Buxoriy shu hadis bilan olim kishi ilmni fahmlamasliklaridan qo'rqsa, ba'zilarini qo'yib, ba'zilarini xos qilishga hujjat qilgan. Gohida ushbu hadisga o'sha hadislarni botil ahli va ibohi, ya'ni har narsani bo'laveradi deuvchilar shar'iy ta'kiblarni tark qilish, hukmlarni yo'q qilishga ro'kach qilib oladilar. Bu esa oxiratni xarob qilgani yetmaganidek, bu dunyoni ham xarob etadi. Ya'ni ularga buning xabarini berma, chunki sen ularga bu xabarni aytsang, Robbing lutfiga e'timod qilib, bandalik haqqini unuturlar. Oqibatda darajalari nuqsonga uchrab, holatlari tanazzulga yuz tutar. Ko'pchilikning holi shudur, ammo xos kishilarga qanchalik bashorat esa, shunchalik ko'p ibodat qilurlar. Asharayi mubashshirin jannat bashorati berilgan 10 sahobiylar shunday bo'lganlar. Biz qo'shimcha qilmoqchimizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobai kiromlardan faqat 10 kishining jannatga kirishlariga bashorat berganlar. Bu juda mashhur ish bo'lib, hamma ularga havas qilgan. Hatto aqida kitoblarida ham bu masala alohida zikr qilinadi. Agar kim shahodat kalimasini aytsa, to'g'ridan to'g'ri jannatga kiraveradigan bo'lsa, mazkur 10 kishiga berilgan bashorat behuda bo'lib qolmaydimi? Ularni alohida zikr qilishning nima keragi bor? Jannatning bashoratini nomma-nom olib turib ham biror ibodatni tark etmay, balki oldingidan ziyoda ibodat qilganlariga nima deysiz? Demak, turli bahonalar bilan
ibodat qilishdan qochadigan, shariat hukmini qilmaslikka urinadiganlarning gap va ishlari hech qanday risolaga to'g'ri kelmaydi.